qilarli. Ko'chada masalan dvorni bo'lib ishlaymiz, shunaqangi vaqtlar o'p qoladiki, poyabzal bilan namoz o'qish joizmi? Albatta, poyabzal bilan, poyabzal pok bo'lsa namoz o'qish joiz va hatto ba'zida afzal. Chunki poyabzal bilan namoz o'qish, ibodat qilish joiz emas degan gapni yahudiylar aytadi. Yahudiylarda oyoq kiyimi bilan namoz o'qish joiz emas. Biz ularga xilof o'laroq, ba'zan oyoq kiyimi bilan namoz o'qib turishimiz kerak. Yaxshi afzal bo'ladi ko'chalarda, albatta. Oyoq kiyimingiz tozami? Bo'ldi, o'qiyverasiz. Tozaligidan biroz shubhangiz bo'lsa, tozaligidan shubhangiz bo'lsa, o'sha aniq ko'ringan, bilinmagan tagini tuproqqa yaxshilab ishqalavorsangiz, tozalanadi. O'qiyverasiz. Yaxshi.